Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun siz bilgan mashhur Apple kompaniyasining asoschisi Steve Jobs haqida gaplashamiz. Amerikalik mashhur muhandis, olim, tadbirkor Steve Jobsni shaxsiy kompyuterlarning yaratilishiga turtki bergan inson sifatida yaxshi bilamiz. Shuningdek, u mobil qurilmalar ichida yetakchilik qilgan yirik Apple kompaniyasining asoschisi hisoblanadi. Qolaversa, Steve Jobs dunyoning eng badavlat insonlari qatoridan joy olgan shaxs sifatida ham tan olinadi. Steve Jobs 16 yoshli tadbirlarning birida Steven Wozniak bilan tanishib qoladi. Ikkala shaxs ham kompyuter va elektronika sohasiga qiziqqani bois do'stlashib ketadilar. Do'stlar barcha bilim va kuch-g'ayratlarini jamlab zamonaviy kompyuterni ixtiro qilish bo'yicha reja tuza boshlaydilar. Steve Jobs o'qishni tamomlagach, kompyuter o'yinlari ishlab chiqaradigan Atari kompaniyasiga oddiy texnik bo'lib ishga kiradi. Wozniak esa platadan shaxsiy kompyuterlarni yaratish va uni takomillashtirish bo'yicha katta loyihani boshlab yuboradi. G'oya amalga oshib boshlagach, do'sti Jobsni hamkorlikka chaqiradi. Ular birgalikda kompyuter ishlab chiqaradigan firmaga asos solishadi. Dastlabki kompyuterlar juda oddiy ko'rinishga ega bo'lgan. Elektron harf terish mashinasiga o'xshab ketardi. Nihoyat ko'p yillik izlanishlar natijasida 1976-yili Wozniak o'ylab topgan platadan tayyorlangan kompyuterlar rang hamda tovushlar bilan boyitildi. Steve Jobs ham qurilmani rivojlantirish ishlariga katta hissa qo'shadi. Shunday qilib, afsonaga aylangan Apple dunyoga keladi. Nima uchun aynan Apple deb nom berilganiga ham biringiz qiziqsangiz kerak. Apple'ga nom berishdan oldin u har xil nomlarda o'ylab ko'rgan. Keyin shunda o'ziga va'da bergan. Agar hech qanday nom topa olmasam, o'zini sevimli mevasi bo'lgan olma nomini qo'yaman, ya'ni Apple nomini qo'yaman degan. Keyinchalik nom topa olmay Apple nomini qo'ygan va nimaga aynan tishlangan degan savolga javobi ham oddiy bo'lgan. Chunki agar u tishlanmagan holatda qo'yilganda pomidorga o'xshab ketardi va ko'p odamlar uni pomidor ham deb nomlab yuborishlari mumkin edi. U shuning uchun ham tishlangan olma rasmini qo'ygan. Steve Jobsning o'ziga xos fazilati shunda ediki, u hech qachon qilinadigan ishlarni vaqt hukmiga tashlab qo'ymas, harakat va izlanishdan to'xtamasdi. Yangi asrning shiddat bilan rivojlanishiga hamohang tarzda yangi imkoniyatlarga ega jihozlangan qurilmalar ishlab chiqara boshladi. iTunes media playeri, iPod musiqali playeri, iPhone sensor ekranli mobil telefon, iPad internet planshet shular jumlasidandir. Steve Jobsni keyin yana bir fazilatlardan biri u oyoq kiyim kiymagan. Chunki unga oyoq kiyim kiymagan, ko'p kam kiygan, chunki kiymagan sababi u oyog'ini qisilishidan g'oyalar kelmay qoladi deb o'ylab, juda ham injiqligidan oyoq kiyim kiymagan va u shirinliklarni juda ham yaxshi ko'rgani uchun o'zi yaratgan moslamalarning ko'piga yoki o'yinlarga shirinliklar nomini bergan. Steve Jobsning muvaffaqiyatga erishish bo'yicha sirlari u jamoa bilan yaxshi ishlagan. Steve Jobs jamoasi hech narsaga erishib bo'lmaydi deb hisoblar edi. Ko'pchilik bo'lganda ishtirokchilarning salbiy sifatlari namoyon bo'lmaydi. Aksincha, ular o'zaro yaxshi sifatlarini bilan o'rtoqlashadi degan. Va ozgina so'zgina maqoliga ham amal qilib, siz diqqatni kamroq ish, maqsad va natijalarga qaratishni afzal ko'rgan. Steve mahsulot emas, orzular savdosi. Shu sababli Apple mahsulotlari alohida maqomga ega. O'z hayoting bilan yasha. Jobsning hayotini kuzatar ekansiz, u inson faqat va faqat o'z yoqtirgan ishi bilan shug'ullangan. Qiziqmagan ishini qilgandan ko'ra och yurishni ma'qul ko'rganini anglash mumkin. Ijodiy yondashuv. Jobs ham hazil mutoyibiga, ijodiy fikrlash qobiliyatiga ega shaxs. Original jumla, g'oyalar unga yo'l-yo'lakay kelar edi. Shuning uchun ham bolalarda mantiqiy fikrlashdan tashqari mavhum, ya'ni ijodiy fikrlash qobiliyatini ham rivojlantirish juda muhim. Aynan shu narsa muvaffaqiyat kalitlaridan biridir deb aytgan.
Demek eğer bugünkü videomuz sizlerge yoqan bolsa, kanalımızga abone bolup, videoga like bosup, komentariyada öz fikir ve izohlaringizni ve keyingi video qanday bo'lishi haqida fikringizni yozib qoldiring.